Uf, uchrashuvga ham birga olib keldinglar. Yosh bola emasman-u. Yo, uchrashuvga ruxsat berganimizga shukur qil. Kimga tegayotganingni bilishimiz kerak. Xavotir olma, u bizni sezmaydi. Yaxshimisiz? Rahmat. Aka, aka. O, sandan uzoq tursin. Sal uzoqroq turing. Nima? Qancha uzoq tursin? 1 metr. Ya, hey, 2 metr. Yo, kamida 3 metr bo'lsin. Sal noqulay bo'lar ekanda. Gapim eshitilyaptimi ishqilib? Yana uchta olib bering. Mayli endi. Yomon isib ketdim-de. Mani sharmanda qilyapsizlar. O, bizga mana shu muzdek мороженое ham zaril emas, uni saxiyligini tekshiryapmiz. Bananli aytsam bo'lar ekan. Lavash ham yeylik. Kelinglar, okajon, uchasizlarmi? Yo'q, ey, qo'rqaman, uchmayman. Ko'rdingmi, bo'lmaydimi? Qo'rqoqligini qara. Voy, ichim shuvillab ketdi. Ha, tegmadi. Mana aytdim-u, otishni ham bilmaydi. Armiyaga bormaganda. O'zingiz ham bormagansiz-ku. Tushunmadim. Вообще tushunmadim. Endi yana ham qattiqroq sinash kerak. Bo'ladi. Yo, sinash kerak. Oshib ketyapti. Ya, sen bundoq qil. Vau, zo'r haykal ekan. Xuddi haqiqiyga o'xshar ekan. Sog' bo'ling. Rahmat. Yuring, naryoqlarni aylanamiz. E, bo'ldi, oshirib yubordinglar. Nima? Biz hali o'zimiz uchun sinayapmizmi? Seni baxting uchun sinayapmiz. Yo, kerak emas, ketinglar desang, ketamiz. Ketinglar. Nima? Mayli, ketamiz. Ketdik. Ketyapmiz mana. Ketaveringlar. Yo, ketmaymiz. Sen jahl ustida qaror qabul qilyapsan. Bemehrginam, senda borginam.